Siz ota-ona ko'kdan yerga tushishga sababchi bo'lsa, ustoz bo'lsa, yuqoriga ko'tarilish, muvaffaqiyatga ko'tarilish uchun asosiy omil bo'lib xizmat qilar ekan. Mana shu yerga qarzga, muammoga botgan paytim, hattoki jonimga qasd qilaman degan holatlarga borgan paytimda ustozim yo'l yo'riq ko'rsatganlar. Noila, bugun butun tanamizni, bugun hayotimizni boshqarib kelayotgan bu bizani ongimiz bo'ladi. Mana shu ongimizni biz to'g'irlasak agar, hozirgi kunda yo'qotish ongida bo'lganligingiz uchun mana shunchalik qarzga, tubsizlikka tushib ketyapsiz. Keling, Noilaxon, mana shu yerga qarzlar ro'yxatini yozasiz, balkim o'sha ro'yxat ichida o'ziz ham bo'lishingiz mumkin deganlarida, haqiqatdan o'ylab qarasam agar, ko'p paytlar o'zimga va'da berganman, mana shu ishni qilay, xudo xohlasa, albatta mana shu narsani o'zimga olib beraman degan paytimda yetishmovchilik, farzandlarga yetishmovchilik evaziga to'xtab tur, Noila, hozir buni qilib olay, buni qilib olay deb o'zimni ham unutib qo'ygan joylarim bo'lgan.